Ha, kimga qarayapsan? Ha, no qiz haligi. Ha, qizlarga ham qaraydimi ukam? Ha, qizlarga qaramasdan erkakka qaraydimi? Ha, bu qanaqa qiz? Bir qarab turib bilaman. Qanaqa qiz ekan? Yo'q, senga to'g'ri kelmaydi. Qani to'g'ri kelmaydi? Qanaqa qiz u? Yomon qiz emas. Yurishidan bilaman. Xo'p, yaxshi qiz misol, yaxshi qiz qanaqa yuradi? Yaxshi qiz bo'lsa, mana yo'lda chetidan yuradi. Mana shunday qilib mana. Salom bergin. Assalomu alaykum. Qaramaydi ham. Bilyapsan? Ya qani man sezmay qoldim. Mana, Salom, mana, ya Ali olmadi-yu. Assalom. Haligi oladi. Ha, oldimi hozir? Mana qarab tur. Qani? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, Shu. ha, shunaqa bo'ladi. Ha, xo'p, bu yaxshi qiz. Bu yaxshi qizning yurishi bu. Shundan bu yo'l chetida yuradi u. Yo'l chetida Ha, anu anaqa qizlarchi, qayerdan bilsa bo'ladi? Ular faqat qo'lida telefon. Qara. Mana. Aha. Og'zi saqich. Ha, qadami ham bemalol tashlab yurarganda. Ha, assalomu alaykum. Ye, Ali olmaydimi? Ha. Shunaqa bo'lib qolishidan Xudo saqlasin. Ha, keyin qarang, qiziqib qoldim, zo'r, zo'r. Xo'sh. Ha, erdan ajraganmi, yo'qmi shuni bilmoqchi. Ko'pchilik shuni qiynaydi-da. Erdan ajragan ayollar qanaqa yuradi? Misol. Erdan ajraganlar marojna yeyishdan bilib olsang bo'ladi. Masalan, Ular og'izni ochib tishlaydi. Ha, anu, ha, tushunarli. Marojnani bunday egilgan joyi bor-ku. Ha. Ha, shuni marojnani qo'liga oladi, tishlaydi. Ha, Ha, shundan bilib olsang bo'ladi. tushunarli. Asablar joyida emas. Asablar joyida. Ha, rost. Yana bitta bolalarni yomon ko'raman, shuni xarakterida o'shani salom Ali qayerda tursin, so'kinib gapiradi. Mana sen savol berasan, qarab tur. Ketyapti, bemalol ketyapti mana. Qani? Ha, aka, yaxshimi? Soatingiz necha? Ha? Soat necha bo'ldi? Ya, men savol berdim-ku. Gapirmaydi-da bu. Ha. Ha. Charchagan hayotda. Ha, uni nuqsoni brakligi shu, gapirmaslikda. Umuman gapirmaydi. Ha, tushunarli. Yana bitta toifalari bor. Ha. Bundan Xudoni o'zi saqlasin. Hop. Masalan, ketyapsan. Ha. Ha, uni bir yaxshilik qilaylik, keyin assalomu alaykum, yaxshimisiz deb qo'ysang bo'ldi. Ha. Mana ketyapti. Qani, ha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Salomat. Ha, qayerga ketyapsiz, o'rta? Ha? Ya, bu qanaqa toifaga kiradi endi? Ha? Bu qanaqa toifaga kiradi? Bumi? Ha. Jibla jibon deydi. Jibla jibon degani savol berib qo'ysang, alik, salom alik qilib qo'ysang bo'ldi.